Demek bugünkü dersimiz paralel güçler merkezi hem de hatta cisimli ağırlık merkezinin anıklaş meseleleri gibi başlanadı. Dersimizin ricası demek bir tomon yönelgen ikide paralel güçünü koşuş, paralel güçler merkezini anıklaş, hatta cisimli ağırlık merkezi hem de ağırlık merkezini anıklaş ifadeleri bile tanışamız. Ağırlık merkezini anıklaş usulleri hem de bazı adli şekillerini ağırlık merkezlerini anıklaş meseleleri gibi başlanadı bugünkü dersimiz. Yukarıda aytib o'tganimizdek birinchi rejamiz bir tomonga yo'nalgan ikkita parallel kuchni teng ta'sir etuvchisini aniqlash bo'ladi. Xo'p, o'sha avvalgi darslarimizdan ma'lumki, kuch deganda jismlarning o'zaro ta'sirini ham miqdor ham yo'nalish jihatidan ifodalovchi vektor kattalikka aytamiz. Kuchni nechta tashkil etuvchisi bo'lar edi? Kattaligi 3 ta kattalik, ya'ni kuch qo'yilgan nuqta, kuchning miqdori hamda kuchning yo'nalishi. Bundan tashqari kuchlar sistemasi tushunchasini o'tgandik sizlarga. Demak, bir vaqtda o'zida jismga bir necha kuch ta'sir etadigan bo'lsa, bular hammasi kuchlar sistemasini nima qiladi? Hosil qiladi. Kuchlar sistemasini teng ta'sir etuvchisi masalasi bilan tanishgan edik, ya'ni kuchlarni jismga bera oladigan ta'sirini yolg'iz bitta kuchni o'zi bera oladigan bo'lsa, biz bu kuchni nima deb ataganmiz? Teng ta'sir etuvchi deb ataganmiz. Endi teng ta'sir etuvchini qanday aniqlaganmiz? Teng ta'sir etuvchini kuchlarni qo'shish orqali aniqlagandik. Kuchlarni qo'shishni ham o'ziga yarasha nimalari bor edi, usullari bor edi. Kuchlarni algebrik qo'shar edik, kuchlarni geometrik qo'shar edik. Qachon algebrik qo'shganmiz? Agar kuchlarimiz bitta to'g'ri chizig'ida yotsa yoki o'zaro parallel bo'lsa, ularni teng ta'sir etuvchisini aniqlash uchun kuchlarni algebrik usulda nima qilganmiz? Qo'shganmiz. Agar kuchlarimiz o'zaro burchak ostida joylashadigan bo'lsa, ya'ni ular kesishuvchi bo'ladigan bo'lsa, kuchlarni qo'shishda geometrik usuldan nima qilgandik, foydalangandik. Bunda o'sha parallelogram qoidasidan, kuchlar uchburchagidan yoki kuchlar ko'pburchagi qoidalaridan foydalanganmiz. Ana endi birinchi mavzumizda ko'ryapmiz. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, jismni A va B nuqtasiga bir tomonga yo'nalgan hamda o'zaro parallel bo'lgan F1, F2 kuchlari nima qilingan, qo'yilgan. O'sha yuqoridagi aytgan ma'lumotlarimizga asosan bularni ikkalasini teng ta'sir etuvchisi, ya'ni ikkalasini jismga bera oladigan ta'sirini yolg'iz beradigan bitta kuch, mana bu kuch ikkovini nimasiga teng bo'lyapti? Algebrik yig'indisiga teng bo'lyapti. Yo'nalishi ham ma'lum. Demak, F1 bilan F2 qaysi tomonga yo'naladigan bo'lsa, ularni teng ta'sir etuvchisi ham shu tomonga yo'nalyapti. Demak, bu masalamizda F1 ham F2 ham pastga yo'nalgan, demak, teng ta'sir etuvchimiz ham shu yo'nalishda yo'nalyapti. Faqat bitta muammo qolyapti xolos bu joyda. Mana shu teng ta'sir etuvchini qaysi nuqtaga qo'yamiz? Deylik, A va B nuqtalar orasidagi masofa berilgan bo'lsa, demak, mana shu teng ta'sir etuvchi qo'yilgan C nuqta A nuqtadan qancha uzoqlikda bo'ladi yoki B nuqtadan qancha uzoqlikda bo'ladi? Mana shu masalani hal qilishimiz kerak bo'lar ekan xolos. Buni aniqlash yo'li, demak, C nuqtaga nisbatan ikkala kuchdan nima olar ekanmiz? Moment olar ekanmiz. Ya'ni C nuqtaga nisbatan F1 kuchi bilan F2 kuchini momenti bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, demak, teng ta'sir etuvchi ham aynan shu joyga qo'yilar ekan. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, C nuqtaga nisbatan F1 dan moment olamiz yelkasi AC, xo'p, xuddi shu nuqtaga nisbatan F2 dan moment olamiz yelkasi nimaga teng bo'lyapti? SB ga teng bo'lyapti. Bundan quyidagi proporsiya kelib chiqyapti. Demak, F1 ni SB ga nisbati, F2 ni AS ga nimasiga nisbatiga teng bo'lar ekan. Ya'ni bir tomonga yo'nalgan ikkita parallel kuchni teng ta'sir etuvchisi shu kuchlarni algebrik yig'indisiga teng bo'lar ekan. Kuchlar oralig'ini teskari proporsional bo'laklarga ajratar ekan va kuchlar yo'nalgan tomonga qarab yo'nalar ekan. Nimaga teskari proporsional bo'laklarga ajratadi deb aytyapmiz? Mana e'tibor bersalaring, proporsiyamizda F1 ni mahrajda nima turibdi? S B turibdi. Demak, F1 ga S B masofa teskari. Yoki ikkinchi tomondan qarasak, F2 ga AS F2 ni mahrajda AS turibdi. Demak, F2 ga AS masofa nima bo'lyapti? Teskari bo'lyapti. Shuning uchun biz aytar ekanmiz, teng ta'sir etuvchi kuchlar oralig'ini teskari proporsional bo'laklarga ajratadi deb. Ana endi kuchlarimizni soni bir nechta bo'lsa, nima qilamiz? Mana e'tibor beringlar. Jismni A1, A2 hamda AN nuqtalariga F1, F2 va Fn kuchlari nima qilinyapti? Qo'yilyapti. Ya'ni kuchlarimizning soni avvalgi ko'rgan masalamizda 2 ta edi, bunda endi n-ta kuch. Hozir endi biz bu masalani osonroq tushunishimiz uchun parallel yo'nalgan kuchlarning sonini 3 ta qabul qildik.
Hop. Demek küç koyulgan noktalarını A1, A2 ve AN belgileyimiz. Küçlerini uzu F1, F2, Fn. Demek küç koyulgan noktalarını birer sanok başı ile birleştirir için radius vektörlerini belgilerekimiz RA, RB, hem de RN de belgileyimiz. Hani hem de dasla, o şey birinci recamızda kurganımızda F1 ve F2 küçlerini koyamız. İki kelasını tenk tasar etuvçi kaysi noktada boladı? Mana S1 noktada boladı. Demek R1 iki kela küçümüzü tenk tasar etuvçisi. O şey avvalgi yozgan proporsiyamızga asosan yozamız. Demek F1'ni S1 A2'ye bo'luvaramiz, F2'ni A1 S1'ge bo'luvaramiz. Hani endi e'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana bu joyda nima turibdi? Hop, vektorlar uchburchakka turibdi. Demek bitta tomoni RA, ikkinchi tomoni RS1, hop, uchinchi tomoni A1 S1. Hani endi mana shu joydan RS1 nimaga teng? RS1 RA bilan R1 A1 S1 ni nimasiga teng bo'lyapti? Geometrik yig'indisiga teng bo'ladi. Ha, biz bundan endi A1 S1 masofani aniqlaydigan bo'lsak, demek hop, bu masofamiz mana bu vektordan mana bu vektorning nimasiga teng bo'ladi? Ayirmasiga teng bo'ladi. Endi ikkinchi tomondan qaraymiz. Ya'ni mana bu joyda hop, vektorlar uchburchakka turibdi. Demek bu vektorlar uchburchagidan S1 A2 ni aniqlaydigan bo'lsak, bu demek S1 A2 vektorimiz RB dan RS1 vektorining nimasiga teng bo'lyapti? Ayirmasiga teng bo'lyapti. Demek mana shu ikkala S1 A2 hamda S1 A1 vektorlarini yuqoridagi proporsiyaga qo'yamiz. Yuqoridagi proporsiyaga qo'yib, demek RS1 ga nisbatan proporsiyani yechaydigan bo'lsak, mana bunga tenglamaga nima bo'lar ekanmiz? Ega bo'lar ekanmiz. Ya'ni bu yerda bu RS1imiz F1 va F2 kuchlarini markazini aniqlovchi nima ekan? Ifodani vektorli ko'rinishi hisoblanadi. Endi keyingi bosqichda nima qilamiz? Xuddi shu tartibda R1 ga ana endi qaysi kuchni qo'yar ekanmiz? Fn kuchini qo'yar ekanmiz. Demak, bularni teng ta'sir etuvchisi mana R bilan belgilanyapti. Buni qizil bilan belgilab qo'ydik. Yuqorida qanday ishni bajargan bo'ladigan bo'lsak, demak, mana shu ikkala vektor uchun ham shu amalni bajarsak, demak, aynan mana shu parallel kuchlarimizning markazini radius vektorini aniqlovchi quyidagi ifodaga ega bo'lar ekanmiz. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, ifodamiz aynan yuqoridagi ifodani xuddi o'zi, faqatgina bu joyda edi kuchlarimizning soni bir nechta bo'lganligi uchun, demak, parallel kuchlarning markazini aniqlovchi ifodani mana bunda vektorli ko'rinishda ifodalab qo'yamiz. Demak, mana bu yozgan ifodamiz aynan shu parallel kuchlarimizning markazini geometrik o'rnini aniqlashni vektorli ifodasi deyiladi yoki boshqacha ma'nosini aytadigan bo'lsak, demek mana shu paralel kuchlarimizni teng ta'sir etuvchisi, ya'ni hamma kuchlarni algebrik yig'indisiga teng bo'lar ekan hamda s nuqtaga qo'yilar ekan. Endi biz ko'proq amaliyotda vektorli ifodalar bilan emas, analitik ifodalar bilan ish ko'ramiz. Buning uchun mana bu markazni aniqlovchi vektorli ifodani x, y hamda z o'qlariga proyeksiyalab, demak, aynan mana shu paralel kuchlarimiz markazni aniqlovchi analitik ifodalarni hosil qilamiz. Demak, markazni x o'qidagi o'rni, markazni y o'qidagi o'rni hamda markazni z o'qidagi nimasi o'rni. Mana biz yuqorida sizlar bilan parallel kuchlar markazini aniqlash masalasini ko'rdik. Endi xuddi shu masalani qattiq jismning og'irlik markazini aniqlashga tatbiq etamiz. Hop, quyidagicha ishlardan amalga oshiramiz. Biz bilamiz, yer sirtiga yaqin bo'lgan jismlarning hammasiga yerni markaziga yo'nalgan og'irlik kuchlari nima qiladi? Ta'sir qiladi. Mana e'tibor berilgan bo'lsalar, mana buni biz yer deb qabul qilsak, yerga yaqinroq turgan bitta jism. Bu bitta jismni og'irligi yerni markaziga qarab nima qilyapti? Mana ta'sir etyapti. Taqdimotda ko'ryapsizlar. Agar endi biz jismni ikkiga bo'lib tashlasak nima bo'ladi? Bularni ikkalasini ham og'irligi yerni markaziga qarab yo'naladi. Lekin e'tibor beradigan bo'lsak, aynan mana bu qismni og'irlik kuchi bilan mana bu qismni og'irlik kuchi bular ikkalasi bir-biriga parallel emas. Ya'ni ikkita uchburchakning yon tomonlarini nima qilib qolyapti? Yon tomonlarida yotib qolyapti. Lekin ko'rayotgan masalamizda mana bu jismimizni o'lchami yerni o'lchamiga nisbatan juda unaqa katta farq qilmaydi-da, xuddi shunday. Biz kundalik turmushda ko'rayotgan jismlarimizni o'lchami esa yerni o'lchamiga nisbatan hech narsa emas, juda ham kichkina, millionlab marta, kerak bo'lsa milliardlab marta kichkina. Mana shu jismlarni endi biz mana bo'lakchalarga ajratib oladigan bo'lsak, yana takrorlab aytaman, demak, mana bu jismimizni o'lchami yerni o'lchamiga nisbatan juda ham kichkina bo'lganligi uchun
Demek her bitti bölekçenin ağırlık küçü, kuddu biz yukarıda görgendik, indi paralel küçüler gelme bu kalarken, aylanıp kalarken. Demek bu paralel küçülerde merkezini anıklaş meselesini biz yukarıda görgemiz mi? Bana bana böceydi. Demek paralel küçülerde anıklaş, merkezini anıklaş meselesini gördük. Kud düşündük, aynen bana şu paralel küçülerde merkezini anıklasak, şu cisimin ağırlık merkezini anıklaş ifadelerine gebe olarken. Demek manevi ifadelerimizde yukarıdaki paralel küçüler merkezini anıklaştı, analitik ifadelerden alındı. Fakat yukarıdaki ifadelerimizde manevi cöylerde bir vasıta küçüler turgen bulsa, bu ifadelerimizde indirme boleyatı, her bitti cisimli boleğinin ağırlık küçüleri turuyatı. Mahrajda ise demek cisimimizi nümaseyken umumi ağırlıyken. Bu yani aynı manevi cisimimizi umumi ağırlıyken. Yana takitle bu temen, demek bu ifadamız, qattiq jismning og'irlik markazini aniqlashni analitik ifodalari deb atalar ekan. Endi og'irlik markazini aniqlashda biz o'sha kundalik turmushimizda ko'rib turgan jismlarni yuzasidan foydalanishimiz mumkin, hajmidan foydalanishimiz mumkin hamda uzunligidan foydalanishimiz mumkin. Aynan shular asosida og'irlik markazini aniqlash uchun integralli ifodalarni keltiryapmiz. Demek bu joyda mana bu integralli ifodalar orqali qandaydir yuzali shaklni og'irlik markazini aniqlayapmiz. Demek biz o'sha shaklda nimalarga ajratvoryapmiz? Bir necha yuzalarga ajratvoryapmiz. Demek yuzalarni 0 ga intiltirib, ularning limitini hisoblab, shu yuza bo'yicha integrallaydigan bo'lsak, aynan mana shu shaklda og'irlik markazi nima qilgan aniqlovchi integralli ifodalarga ega bo'lyapmiz. Keyingi ifodamiz jismni og'irlik markazini hajmlariga asosan aniqlash ifodasi. Mana bu keyingi ifodamiz jismni og'irlik markazini uzunligi, shu jismni elementlarini uzunligiga asosan aniqlash ifodalari deb atalar ekan. Demak, birinchi ifodalarimiz orqali qandaydir yuzali shakllarda og'irlik markazini aniqlasak, ikkinchi ifodalarimiz orqali hajmli shakllarni og'irlik markazini aniqlaymiz. Üçüncü ifodalarimiz orqali demek qandaydir uzunlikka ega bo'lgan elementlardan tashkil topgan. Misol uchun mana ferma konstruksiyasi yoki boshqa shunga o'xshagan konstruksiyalarni og'irlik markazlarini aniqlashda foydalanar ekanmiz. Ana endi og'irlik markazini aniqlash usullari bilan nima qilamiz? Tanishamiz. Misol uchun mana biz kundalik turmushda ko'rayotgan jismlarimizni og'irlik markazini aniqlashda avvalambor o'sha jismning tashqi ko'rinishiga e'tibor berar ekanmiz. Demek birinchi usulimiz simmetriya usuli deyapti. Agar jismimiz simmetriya o'qiga ega bo'lsa, mana e'tibor beringlar, tavr ko'rinishdagi jism o'rtasidan o'q o'tgan, demek bu yerda mana shu o'q simmetriya o'qi, chunki o'qni chap tomonida ham, o'ng tomonida ham bir xil yuza turibdi. Demek bu jismning og'irlik markazi albatta mana shu o'qda nima bo'lar ekan, yotar ekan. O'qdan chap tomonga ham chiqib ketmaydi, o'ngdan ham o'q tomon, o'ng tomonga ham chiqib ketmaydi. Aynan o'qni qayerda yotish masalasini keyingi hisoblar asosida aniqlayveramiz, lekin bu joyda bir narsa aniqki, demak jism simmetriya o'qiga egami, uni og'irlik markazi albatta mana shu o'qda nima bo'ladi, yotadi. Keyingi usulimiz bo'laklash usuli. Mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, shaklimizda og'irlik markazini aniqlanayotgan jismimiz murakkab shakllik. Demek endi biz bu jismning og'irlik markazini aniqlash uchun buni og'irlik markazi ma'lum bo'lgan shakllarga alohida-alohida bo'laklab tashlaymiz. Bunda ko'rayotgan masalamizda misol uchun mana bitta yarim doiraga bo'laklab tashlayapmiz, bitta to'g'ri to'rtburchakka bo'laklab tashlayapmiz hamda to'g'ri burchakli nimaga uchburchakka bo'laklab tashlayapmiz. Endi shular asosida jismning og'irlik markazlarini aniqlash imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Hop, keyingi usulimiz manfiy yuzalar yoki hajmlar usuli. Demek bu usulda ham ko'rayotgan masalamiz, o'sha bo'laklash usuliga ko'rgan masalamizni oldik. E'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana og'irlik markazini aniqlayotgan jismimizdan yarim doira nima qilinyapti? Qirqib olib tashlanyapti. Demek bu joyda yuzamiz nimaga teng? Minusga teng, manfiyga teng. Shuning uchun agar og'irlik markazi aniqlanayotgan jismdan birorta shakl qirqib olib tashlangan bo'lsa yoki hajmli shakl bo'lib birorta shakl o'yib olib tashlangan bo'lsa, og'irlik markazini aniqlash ifodalarida demak bu qirqib olingan yoki o'yib olib tashlangan shaklni yuzasi yoki hajmi manfiy ishora bilan nima qilinar ekan, olinar ekan. Shuning uchun bu usulning nomini biz manfiy yuzalar usuli deb ataymiz. Keyingi usulimiz tajriba usuli. Bu juda ham keng tarqalgan usul. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana bu og'irlik markazini aniqlash talab etilayotgan jismimiz juda ham murakkab shakllar. Bunga o'sha yuqorida ko'rgan birorta usulimizni ham qo'llay olmaymiz. Misol uchun simmetriya usuli ham bu usulga mos kelmaydi.
bo'laklash usuli orqali ham buni birorta bir aniq og'riq markazi ma'lum bo'lgan shakllarga bo'la olmaymiz yoki manfiy yuzalar usulidan ham foydalana olmaymiz. Bunaqa jismlarda og'irlik markazini aniqlash uchun biz jismni osish usulidan foydalanar ekanmiz. Nima qilamiz? Mana jismni ixtiyoriy nuqtasidan ipga nima qilamiz? Osib qo'yamiz. Jismimiz muvozanatda turgan paytda, demak, mana shu ipga osilgan joydan nima o'tkazib borar ekanmiz? Vertikal chiziq o'tkazib borar ekanmiz. Chunki bu jismni o'zining og'irligi qanday yo'naladi? Vertikal yo'naladi. Endi shu jismni boshqa nuqtasidan osamiz. Osish nuqtasi ixtiyoriy. Boshqa ixtiyoriy nuqtadan osishimiz mumkin. Endi osganimizda e'tibor beringlar. Mana bu joyda chiziq bor edi. Bu mana bu birinchi osganimizdan hosil bo'lgan chiziq. Buni qoldirar ekanmiz. İkinci holatda ham jismni osib muvozanatga keltirilgandan keyin aynan osilish nuqtasidan yana vertikal chiziq o'tkazamiz. E'tibor berayotgan bo'lsalar, demak, mana bu birinchi chizig'imiz bilan ikkinchi chizig'imiz nima bo'layapti? S nuqtada kesishayapti. Demak, mana shu S nuqta aynan mana shu murakkab shaklli jismimizning nimasi bo'lar ekan? Og'irlik markazi bo'lar ekan. Faqat bu joyda shunday bu usulni bir kamchiligi borki, bu usulda faqatgina jismlarimiz bir xil qalinligiga ega bo'lgan jismlarda og'irlik markazini aniqlay olamiz. Ya'ni yuzali shakllar va boshqa shakllarni, misol uchun hajmli shakllarni og'irlik markazini aniqlashda deyarli bu usul ham bizga nima bermaydi, foyda bermaydi. Ana endi oddiy shakllarni og'irlik markazlarini aniqlash masalasini ko'rib o'tamiz. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, shaklimizda to'g'ri to'rtburchak, romb hamda parallelogram turibdi. Endi bularni og'irlik markazini aniqlash masalasidan sizlar o'zlaringiz yaxshi tanishsizlar. Demak, bunday shakllar og'irlik markazi, xo'p, ular medianalarini nimasida bo'lar, kechirasizlar, diagonallarini kesish nuqtasida bo'lar ekan. Demak, to'g'ri to'rtburchakniki ham, rombniki ham hamda parallelogramniki ham. Xo'p, ana endi İxtiyoriy uchburchakning og'irlik markazini aniqlash masalasini ko'ramiz. Bu bo'yicha ham sizlarda tushuncha bor. Demak, ixtiyoriy uchburchakning og'irlik markazi ular medianalarni nimasida bo'ladi? Kesishish nuqtasida bo'ladi. Median endi nimaligini o'zlaring yaxshi bilasizlar. Demak, ixtiyoriy burchakdan chiqib, qarama-qarshi tomonga teng ikkiga bo'luvchi to'g'ri chiziqqa biz nima deb aytamiz? Mediana deb aytamiz. Endi xuddi shu narsani biz mana to'g'ri burchakli uchburchak misolida ko'radigan bo'lsak, medianalarni kesish nuqtasi uchburchakning katetlaridan quyidagi nisbatlarda bo'lar ekan. Demak, uchburchagimizni umumiy asosini A deb belgilasak, bu uchidan medianalarni kesish nuqtasigacha bo'lgan masofa 2/3a, qolgan masofa 1/3a. Balandligi bo'yicha ham xuddi shunday. 1/3h hamda 2/3h masofalarda nima qilyapti? Uchburchagimizni og'irlik markazini ajratyapti. Misol masallar yetish jarayonida bu narsa sizlarga juda ham ko'p kerak bo'ladi, shuning uchun e'tiborliroq bo'linglar. Xo'p, yana bitta shaklimiz aylana va doiraning og'irlik markazi ularni markazida bo'ladi. Endi bu bo'yicha sizlarda hech qanaqa bir savolga hojat yo'q. O'zlaringiz ham yaxshi bilasizlar, ixtiyoriy aylanani yoki doirani chizayotganimizda biz nimani qo'yamiz? Sirkulni qo'yib chizamizda. O'sha sirkulni ninasini qo'yilish joyi, demak, bu jismlarning nimasi bo'lar ekan? Og'irlik markazi hisoblanar ekan. Endi bularga nisbatan sal murakkabroq bo'lgan shakllarimiz bor. Demak, mana bunisi doira sektori, mana bunisi doira nimasi segmenti. Mana doira sektorini aniqlash bo'yicha formula kelyapti bizda. Demak, 0 nuqtadan S nuqtagacha bo'lgan masofa 2/3r sinus alfa taqsim alfa yoki r kvadrat b taqsim 3s. B masofa bizda mana bu masofa. Mana ikkinchi shaklimizda ko'rsatib qo'yilgan B. Demak, xuddi shu B bunga ham nima bo'lyapti? Taalluqli bo'lyapti. Ana endi S o'zi nima bo'lyapti? S o'zi, hop, demak, doira sektorini yuzasi. Doira sektorini mana bu ifoda orqali nima qilish yuzani aniqlashimiz mumkin bo'lar ekan. Alfa burchak, demak, mana bu alfa burchak. Faqat bu joyda e'tibor berish kerak, yuqorida yozib qo'yilgan markaziy burchak 2 alfaga teng bo'lgan. Demak, mana bu chiziqdan yuqorigacha bo'lgan qismni alohida alfa deb olamiz, buni alohida alfa deb olamiz. Lekin ikkalasi bular har doim bir-biriga nima bo'ladi? Teng bo'ladi. Ana endi doira sektorini, segmentini aniqlash bo'yicha og'irlik markazini aniqlash bo'yicha ifodamiz mana yuqorida keltirilgan, bunisi segmenti yuzasini aniqlash formulasi. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Bu og'irlik markazi aynan mana bu formulalar qayerdan kelib chiqdi deb. Men sizlarga yuqorida ko'rib o'tdik, og'irlik markazini aniqlashda integralli ifodalari, mana men yana shu ifodalarga qaytyapman. Mana yuzalar bo'yicha integrallash orqali ham nima qilish mumkin, aniqlash mumkin deb aytgan edik. Aynan mana shu integrallash orqali o'sha og'irlik markazini aniqlash ifodalari natijalari kelib chiqdi. O'sha natijalarni mana shu formulalardan olganman.
Endi o'sha segment uchun, sektor uchun qanday keltirib chiqarish masalalari bilan alohida qiziqmoqchi bo'lsalaring, biz ularni sizlarga bu to'g'rida modulda ma'lumotlarimizni tashlab qo'yganmiz. O'sha joydagi ma'ruzada e'tibor bersalaring, ma'ruza ma'lumotlarida aynan shu shakllarni og'irlik markazini aniqlab ifodalari keltirib qo'yilgan, ya'ni keltirib chiqarilgan yuqoridagi integralli ifodalardan foydalanilgan holda. Ana endi og'irlik markazini aniqlash masalasi bizga nima uchun kerak? Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, taqdimotimizda Nexia avtomobili turibdi, keyingi taqdimotimizda nima turibdi? Damas avtomobili turibdi. Yana e'tibor beramiz. Nexia avtomobilining og'irlik markazi yerdan taxminan yarim metr balandlikda bo'ladi. Endi avtomobil qayrilayotganda e'tibor berasizlar, shu avtomobilni ag'darishga molik bo'lgan kuch hosil bo'ladi. Mana shu kuchimiz, demak, har qanday jismga, nafaqat boshqa jismlarga, qolaversa avtomobillarga, ularni og'irlik markaziga ta'sir etar ekan. Demak, mana bu nima ifodamiz orqali aniqtaga nisbatan moment olingan, ya'ni avtomobilni ag'darib yuborish uchun zarur bo'ladigan nima kuch, MJ ifoda orqali hosil qilinyapti. Demak, avtomobilni massasini erkin tutish tezlanishiga nima qilyapmiz? Ko'paytiryapmiz. Bundan mana shu ag'daruvchi kuchni aniqlayapmiz. Demak, mana bu ifodamiz aniqtaga nisbatan nima olish moment olish orqali nima qilingan? Hosil qilingan. Bundan e'tibor berayotgan bo'lsalar, avtomobilda ag'daruvchi kuch nima 24 kN-ga xosli bo'lyapti. Endi ikkinchi masalamizga qaytsak, Damas avtomobili. Damas avtomobili og'irlik markazi yerdan taxminan mana 80 sm balandlikda turar ekan. Endi bu Damas avtomobilini ham, demak, aniqtaga nisbatan moment olib, buni ag'daruvchi kuchni hisoblaydigan bo'lsak, buni qiymati qanchaga teng bo'lyapti? 11 kN. Demak, bu degani Nexia'larda ag'daruvchi kuch Damas'larga nisbatan nimaroq bo'lar ekan? Kattaroq bo'lar ekan. Lekin hayotda aksincha. Ya'ni Nexia'ga nisbatan Damas tezroq nima bo'lib ketadi? Ag'darilib ketib qoladi. Ag'daruvchi kuchning miqdori kichkina, lekin og'irlik markaz yuqorida, ya'ni Nexia avtomobilining og'irlik markaziga nisbatan yuqoriroqda bo'lganligi uchun, demak, bularimiz osongina nima bo'lib ketar ekan? Ag'darilib ketar ekan. Bundan qanaqa xulosa kelib chiqadi? Nafaqat avtomobillar, qolgan mashina mexanizmlarini ham og'irlik markazlari qanchalik yerga yaqin bo'ladigan bo'lsa, asosga yaqin bo'ladigan bo'lsa, uni ag'darilishi ham shuncha nima bo'lar ekan, qiyin bo'lar ekan. Shuning uchun mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, qo'yga mashinalarda ko'rgansizlar, uni baliqlar deb ataladi. Deyarli ularni haydovchilari yerda o'tiradi-da, deylik g'ildiray bilan o'sha baliqlarning orasidagi masofa bu 3-4 sm hosil qiladi xolot. Shartli ravishda ularni og'irlik markazini nima qilgan? Yerga yaqinlashtirishgan. Ya'ni ular avtomobillar katta tezlikda yuradi, qayrilish paytida ag'darilib ketmasligi uchun ularni og'irlik markazi yerga sun'iy ravishda nima qilingan ekan? Yaqinlashtirilgan ekan. Endi bundan tashqari, bu narsa bino inshootlarining qurilishida ham juda katta ahamiyatga ega. Umumiy olib qaraganimizda shakllarda og'irlik markazini yerga yaqinlashtirish uchun bu narsani biz shakllarni ixchamlashtirish asosida amalga oshirar ekanmiz. Misol uchun mana ixtiyoriy 3 ta shaklni olamiz. Eng kattasini pastga, uni ustiga kichikrog'i, ana ustiga eng kichkinasini qo'ysak, umumiy shaklimizni og'irlik markazi nima bo'ladi? Yerga yaqinlashadi. Xuddi shu asosida mana piramidalar qurilgan. Uchburchak ko'rinishda, demak, piramidalarda og'irlik markazi yerga yaqin bo'lganligi uchun mana Misr piramidalarini bilasizlar, necha ming yillar o'tib ketishiga qaramasdan haligacha nima bo'lib turibdi, joyida saqlanib turibdi. Demak, o'shalarni qurgan ustalar ham nima bo'lgan ekan, bilgan ekan, ya'ni og'irlik markazi asosga qancha yaqin bo'ladigan bo'lsa, o'sha inshootni turg'unligini shuncha yuqori bo'lishini. Nafaqat piramidalarni qurilishida, biz o'zimizni O'rta Osiyo arxitekturasida, qolaversa musulmon davlatlarining arxitekturalarida ham xuddi shu narsa qo'llanilgan. Mana masjidlarimiz bo'ladimi, madrasalarimiz bo'ladimi, bularni binolariga e'tibor berayotgan bo'lsalaring, bu binolarimiz ham pastdan yuqoriga qarab kichrayib boradi. Mana peshtoq qismi eng katta qismi, uni ustiga misol uchun kichikroq qism. Обновить вторым. Ismi sahnaning testiga tuvaramiz. Mana yuqoriga yengillashtirib, demak, og'irlik markazini sun'iy ravishda nima qilyapmiz ekan, pastga yaqinlashtiryapmiz ekan. Mana keyingi misollarimizda shularni hayotiy nimasini ko'rishimiz mumkin. O'sha Misr ehromlari mana uchburchak ko'rinishda qurilganligi uchun hozirgacha saqlanib turibdi. Endi hozirgi sharoitda kundalik turmushimizda qurilayotgan binolarda og'irlik markazini qanday yaqinlashtiramiz? Misol uchun mana 100 qavatli bino bo'lsa, buni og'irlik markazi o'rtasidami? Endi shu binoni misol uchun bir 20 metr podval qismini yer tagiga qisib nima qiladigan bo'lsa, buni og'irlik markazi, demak, 10 metrga nima bo'lar ekan, pastga tushar ekan.
Demek bu yani binanın balandligini o'zgartirmasdan uni asosini yer tagiga qo'shimcha qavatlar qurish orqali ham uni sun'iy ravishda og'irlik markazini yerga yaqinlashtirish mumkin. Demek buni bu degani mana bu binomizni zilzila bardoshligi bunga nisbatan nimaroq bo'ladi? Yuqoriroq bo'ladi. Chunki og'irlik markazi pastda. Xo'p, xuddi shunday. Demek og'irlik markazini yerga yaqin qilib qurilgan binolardan biri Fransiyadagi Eiffel minorasi. Mana bu yer bekorga uch burchak ko'rinishda qurilmagan. Buni ham og'irlik markazi yerga yaqinroq bo'lganligi uchun nima bo'lyapti? Hozirgacha mustahkam turibdi. Xo'p, mana men bu binoda ham e'tibor berayotgan bo'lsalaring, bu Yevropa davlatlarida qurilgan bino. Bu ham mana e'tibor beringlar. Yuqoridan pastga qarab, pastdan yuqoriga qarab nima qilinyapti? Ixchamlashtirib qurib borilyapti. Demek bu binoni ham og'irlik markazi sun'iy ravishda yerga yaqinlashtirilgan. O'zimiz mana Toshkent teleminorasi, mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, bu ham uch burchak ko'rinishda yuqoriga ixchamlashib boradi. Demek buni ham og'irlik markazi yerga yaqin. Xo'p, mana bu binoga e'tibor beramiz. Bu jahon hamjamiyatiga ega bo'lgan eng taniqli binolardan biri. Bularga ham e'tibor beringlar. Mana binomiz piramida ko'rinishida yuqoriga qarab o'sib boryapti. Bu narsa mana bu naryoqdagi binolarda ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu qismlardagi. Demak, yuqoriga ixchamlashtirish orqali binolarda og'irlik markazi nima qilinyapti ekan, yerga yaqinlashtirilyapti ekan. Shu bilan bugungi darsimiz tamom. Salomat bo'linglar. Savollar bo'lsa marhamat. Damla tushunarli savollar yo'q. Savol yo'q Damla. Savol yo'q, tushunarli bo'ldi. Yaxshimi ish qilib hammasi? Ha, yaxshi. O'g'irlik markazi zo'r tushundik. Ha? O'g'irlik markazini zo'r tushundik. Salomat bo'linglar. Keyingi hafta yana shanba kuni darsimiz bo'ladi. Ha, shunday. Tushunarli bo'ldi. Yana chiqaman. Rahmat. Bugun silkasini jo'nataman. Mayli, rahmat sizlarga hammanglar. Salomat. Rahmat sizga. Karantin qoidalariga rioya qiling.